Assalomu alaykum arzuyum. İkinci qarar haqliqdan bushruq salındagi barliq azizlar. Bugun o'tildigan darsimiz o'rim bo'lka. Bu o'rim bo'lka ketgan materiallar bo'lsa 40 gram sarmay, ya'ni mushu qo'shiqda 2 qo'shiq sarmay. Ondan keyin bir dona tuxumniki serig'i, 2 cho'ng qo'shiq süt parashugi. Mush qo'shiqda 2 cho'ng qo'shiq süt parashugi. Neyfanda 2 qo'shiq. Tuzdan kichik qo'shiqda 1 qo'shiq tuz, mavu köptürgüç. Podafindan kichik qo'shiqda 1 qo'shiq podafin. Muvaffaq miqdorda ilman su, sütden 80 gram ilman süt, 2 cho'ng qo'shiq xamir turush, 2 cho'ng qo'shiq şeker, aq şeker, 20 gram sumaya, hanımlama sumay, 20 gram sumay, 500 gram yani yarım kilo un. Muş materyala ketida hanımlar. Hem de bunu yuqurish bosqichiga kelsak, 500 gram yarım kilo unimizni bir cho'ngroq qochimiz quyib olgandan keyin birdan tuxumning serig'ini to'kdik. Ondan keyin 2 qo'shiq neyfeng, tuz, 1 qo'shiq köptürgüçlarni to'kdik. Ondan keyin mana 80 gram sütimizni quydik. 2 cho'ng qo'shiq sumay, ya'ni 20 gram sumayni quydik. Uyning temperaturasi erigan sarmay, 40 gram sarmayimizni soldik. Selib bu hammasini aralashtirib. Ondan keyin bir piyanimizga xamir turishini soldik. Xamir turishini soldik. Ondan keyin shekerning yarmini quydik. 1 qo'shiq, 2 qo'shiq xamir turish, 1 qo'shiq shekerni quydik. Ondan keyin bu qolgan xamir turishni unimizning ustiga to'kyaptik hanımlar. Endi bu sheker bilan xamir turishning ustiga ozroq ilman suyimizni qo'yib, buni mushu aralashtirib eritamiz. Buni toza yaxshi aralashtirib, sheker bilan xamir turishni eritib tayyor qilamiz. Mana buni eritib tayyor qildik. Buni mush aralashmaning tubiga quyib. Endi bu hammasini mujub aralashtirib xamir yo'g'iramiz hanımlar. Hammasini aralashtirib mushuna holat keldi. Endi buni ustiga abaydan tayyor ilmon suyimizni az-ozdan quyib turib, buni qo'lga chaplashmag'idek yumshoq, qo'limiz chaplashmag'idek mushundaq yumshoq xamir yo'g'irib olinsa qizlar. Yoğurib olgan xamirimizni 10 minut ishlaymiz hanımlar. 10 minut toza chiyin qondirib ishlab tayyor qilamiz. Mana 10 minut ishlayotgandan keyin buning ustini qoshiq bilan yepib bo'ldiramiz. O'zidan 2-3 hassa cho'ng'igacha bo'ldiramiz. Undan keyin ishlashga boshlasak bo'ldi. Mana hanımlar, yoğurib olgan xamirimiz 1,5 soat turgandan keyin mushunda holat kelibdi. Kelgandan keyin biz ambirimizga unni ozroq sepdik. Endi bu xamirni ambalga qo'yib qayta ishlaymiz. Mana hanımlar, buni ishlab qaytadan xamir holatiga kelgandan keyin endi buni 14 dona zugulch qilib uzib olamiz. Mana qizlar, mushundaq 61 donasini 63 gramdan qilib 14 dona zugulch qilib uzib oldik. Endi buni birdan açıp şekil kirgizimiz. Bir tal zugulchimizni olgandan keyin mush sekiligimiz bilan cho'ngiltimiz hanımlar. Buni mush uzunsiga cho'ngiltib olgandan keyin qo'ymayini bir qo'r milab chiqdik. Sarmay milsaq bo'ldi, qo'ymayni milsaq bo'ldi. Har kimimizni yaxshi ko'rishiga asosan may ishlasak bo'ldi. Bu qo'ymayni milib olgandan keyin buni pichog'imiz bilan kesimiz hanımlar. Mana shunday kesib shakl chiqaramiz. Shunday yarım santim kenglikda kesib olamiz. Mana kesib tayyor qildik. Buni kesgan chog'imizda ma uchun kesib o'tmaymiz. Buni sal tortib qo'yib hem de ma uçudan yögeyimiz. Bunu muş bir uçudan tartib yögeyimiz hanımlar.
Mana mushundaq joyga olgandan keyin buni tortib sal uzartamiz. Undan keyin ma tarafga ma uchini beyna qilib ikkisini mushundaq joyga olgandan keyin ma ostun tarafini bo'sirib turib mushundaq şekil çıkarıp yögeyimiz. Yögep en ahırki uçunu bunun asnağa nasıl kügüzüp şekil çıkarımız. Bolkilerimizni hemsini muşuna şekil kügüzüp lisimizge may qağas selip bunu tızı ağandikin her birisinin otursağa mana oşaş kar şokoladanı 4-5 parça qilib parçalap şu otur kısmıga poturup koydum hanımlar. Yoki bo'lmasa har kim o'zini yaxshi ko'rishi asosan har xil yaxshi ko'rgan meyvelarni yoki zaytunni poturib pishirsak bo'ldi. Endi biz buning ustiga melash uchun bir tal tuxumniki serig'iga 2 qoshiq sutni qo'ydik. Sutni qo'yib buni aralashtiramiz. Menga tuxumning eqini ishlatmadim xonimlar. Tuxumniki serig'iga sutni qo'yib aralashtirdim. Endi buni mavu bolkilarimizning to'piga melab şekil verimiz. Bunun da şunu sağırıp şunçalik paqıraq chiroyli chiqadigan foydasi bor. Ma sütni qo'ysak bek yumshoq chiqadi xonimlar bolkimiz. Mana qizlar, buning ustiga tuxum bilan sutni aralashmasini surkab bo'ldim. Buni duxovkaga selib 180 Selsiya gradusda 30 minut, ya'ni yarım saat pishirib olamiz xonimlar. 100 sap sarig'an chog'da olamiz. Mana xonimlar duxovkaga soldik. Har kim o'ziniki duxovkasining amaliy ahvoliga asosan qizitib pishasi bo'ldi xonimlar. Mana xonimlar bu pishib chiqdi. Endi buni duxovkada elib taqsag'an holatini ko'raylik. Endi buniki sharbat uchun 50 gram un shakarga biz 25 gram qaynoq suv, ya'ni ilman muzlaq qaynoq suvni qo'ydik. İlman qaynoq suvni qo'yib 50 gram un shakarga buni aralashtirib sharbat tayyor qilib olamiz. Mana qizlar, endi bu sharbatimizni ma bolkilarimizning ustiga qo'yamiz. Har birisining ustiga bir qo'shiqdan qo'yib chiqamiz. Bunda paqiraq ham shunchalik yeyishlik, tamlik chiqadi, buni qo'yib qo'ysak. Mana qizlar qo'yib bo'ldik. Endi bizniki bu bolkilarimiz tayyor bo'ldi. Sizlar mu uyda bolalaringizlar pishirib beringizlar. Buni qilib bozor salsimi shunchalik yeyishlik va ko'rkam bo'lgan bir bolkilarning bir turi xonimlar. Mana qizlar, bu ichimi shunday chiqadi.